Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagilar-da. Kerak bo'lsa hammasini olib chiqib qo'ydi boki. Uydagicha olib chiqib savdo qildirib. Tushunmayapti. Kreditchilar maqtaydi. 5 million bilan keling, 10 million bilan keling, 15 million bilan keling. Chopib boradi. O bechora o'zi 5 million, 10 millionni amallab topding. Topishga ro'zg'oringni orttirding. 20 million pul qilding. Endi borib 200 millionlik mashinaga yopishib balo bormi? 200 millionlik mashinada uni krediti bilan foizi qancha bo'lib ketadi? Undan ko'ra 20 millionni o'zi olsin. Mani qilolmanki. Amallolmaydi deyishdi. 2025-yil dekabr oyi men chiqqanimga ehson qilib 2 oy ishladim. Hozir faqat juma kunini ehson qildimki, noyabr, dekabr 2025-yil polni 60 kunimda ehson qilganman. 60 kunimda. Hammaga ham emas, 60 kun odamlarning ichiga mashina olib, mashinada o'zini puliga sotish. Pulini berib yuboraman, baribir o'sha pulga sotaman. Pulini berib yuboraman, baribir o'sha pulga sotaman. Gapirish oson bu narsani, akalar, gapirish. Nima uchun qildim? Kimdandir nimadir qoladi-da. Men qahramon bo'lishni xohlamadim. Prosta mana ko'p o'zimni bir voqeani aytib berdim. Misol bir jigarim nima bo'lib qolganini, misol o'zimda bo'lam. Bir og'aynim ham shu yaxshi yigit shu narsani ketidan o'lib ketdi, yosh yigit. Ballari qolib ketdi, aka. Gapirsa xuddi motivatsiya berayotgandek. Men motivator emasman, hech qanaqasi ham motivator emasman. Men oqmi, mana shu rang, aka oq deb aytaman. Qo'rqatgan joyim yo'q. Qora rang kelsa qora rang deb aytaman. Mashin sotay deb, harom luqma yediray deb hamma avto kreditchi emas. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagilar-da. Kerak bo'lsa hammasini olib chiqib qo'ydi boki. Uydagicha olib chiqib savdo qildirib turibdi. Pul ekan, zo'r kelaykan dema. Biza o'zi asliya mehmonmiz. Uyimiz emas. Uyimiz o'sha kuni keldi Go'rkov yigit, Samarqandlik yigit. Ana u qurib beradi bizga uyimizni. Ana u haqiqiy uyimiz. O'sha yerga qanday yotishni o'ylash kerak, aka? Qiyin. Bu o'tib ketadi. Misol sizga qiyinchilik kuningiz bo'lganmi? O'tib ketdimi? O'tib ketdi. Aka bu kun ham o'tib ketadi. Mana yosh qari odam, men tanimayman. Amaki 1 minut kelasizmi Guringga-da? Siz ha, 1 minut keling. Bitta Guring isboti bilan qilib yuboraman-da hozir. Men tanimayman amakini. Amakim o'zi hayron. Meni hozir nima chaqib, kobut olmaychi edim kelyaptilar. Mashinaga chaqirmadim. Assalomu alaykum. Omonmisiz, tinchmisiz? Nechaga kirdi sir bo'lmasa? 53 ga. 53 ga. Maktab paytingizni eslay olasizmi? Sal. 9-sinfligingizni eslaysizmi? 9-sinfligingizni eslolmaysizmi? Eslayman sal. Eslaysiz, ha? Qarang. Bitta eslatish nimanidir bo'lsa ham, kimgadir, ana buvaga ham. Nimanidir eslatish o'sha yoshga olib borish deydi-da. Hozir eslash davomli o'sha yoshga bitta boryapti. Ne eslayman. Hozir nimanidir eslamoqchilar bak. O'zi gapni o'zidan eslashga ketdilar. Bu yoshga ketdi odam, o'sha yoshga qarab ketar. Umrda tezligiga ishondingizmi, shu yoshga kelib qoldingiz? Ayadimi? Ayamadi, ha? Kut dedingiz, kutmadi. Tur dedingiz, turmadi. Vaqt kutmaydi. Shu uchun qilgan ishimiz, ilmi, amalimiz o'zimiz bilan ketadi. O birodarlar, texnikada bir kishini uyini kuydirib yormaslik kerak. Men kreditchilarni shu ma'noga aytaman, ba'zi bir kreditchilarni o'zi tiyadi bu gaplar. Misol men bu yigit olibdi Instagramga qo'ysa yoki YouTube'ga qo'ysa borib tiyadi. Tiysin. Mayli meni yomon ko'rsin. Men kimdir yaxshi ko'rish uchun gapirmayman. Prosta bu hayot hech kimni ayamadi. Agar ayaganga men bu odamni ayachiydi 9-sinfliga qolish kerak edi. Yo men bu odamni ayaganga ichimizga eng kuchli nonqiron bo'lib turish kerak edi. Shularni ham ayamadim. Erta bir kun biz ham xuddi shunday qaraymiz. Ha demak keyin o'tib ham ketamiz. Keyin nima bo'ladi? Ana undan keyin uyimizga borgan bo'lamiz. Ana uyga aka yildi, yoshdi, qizig'i yo'q. Bo'ldi, oxiratgacha o'sha yerga turasiz. Xohlasin 500 yil o'tsin oxiratgacha, xohlasin 1000 yil o'tsin, ana shu uyimizga turamiz. Bu uyimiz dollar panoh. Bu uyimiz dollar baqo. Xuddi shunday amaki.